Bugun sizlarga taqdim qilmoqchi bo'lgan erkaklar charm kurtkasi moda va klassikani uyg'unlashtirgan yuqori sifatli matodan ishlangan. Issiqlikni yaxshi saqlaydi. Issiq va qulay, oson moslashtira olasiz. Turli tadbirlarda uni kiyishingiz mumkin. Qishning sovuq kunlarida sizning yaxshi tanlovingiz bo'la oladi. Erkaklar charm kurtkasi. Bozordagi narxi 699 ming so'm. Bizga aloqaga chiqqan birinchi 200 ta xaridor 199 ming so'm evaziga xarid qilishlari mumkin. Sifatli tikilgan, uni kiyganingizdan so'ng sizni salobatingizni oshiradi va turli tadbirlarda kiyishingizga mos keladi. O'lchamlari 54, 56, 60 bo'lib, siz o'zingizning bo'y, vazn, yelkangizga qarab o'zingizga mos keladigan o'lchamni tanlab mahsulotga buyurtma berishingiz mumkin. Hali ham ikkilanyapsizmi? Tezda qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Bizning mahsulot 3-avlod PU mustahkam materialdan tayyorlangan bo'lib, terisi osonlikcha ko'chib ketmaydi. Kiyganingizda ko'rkam qilib ko'rsatadi. Toza, yumshoq, qulay, tozalash oson. Kurtkaning ichki va yoqa qismi jun bilan qoplangan. Ikkala yon tomonida ham cho'ntaklari bor. Qo'lingizni kurtka cho'ntagiga solsangiz, qo'lingiz issiqqina turadi. Kurtka yangicha dizaynda, oddiy va sifatli qilib loyihalangan. Yurtimizdagi erkaklarning kiyinish madaniyati hisobga olinib, umumiy dizayn uzun qilib loyihalangan, bemalol yopiq turadi, sovuq o'tmaydi. Kundalik hayotda, ishga ketayotganingizda har xil uchrashuvlarga kiyishga mos keladi. Erkaklar charm kurtkasi. Bozordagi narxi 699 ming so'm. Bizga aloqaga chiqqan birinchi 200 ta xaridor 199 ming so'm evaziga xarid qilishlari mumkin. O'lchamlari 54, 56, 60 bo'lib, siz o'zingizning bo'y, vazn, yelkangizga qarab o'zingizga mos keladigan o'lchamni tanlab mahsulotga buyurtma berishingiz mumkin. Hali ham ikkilanyapsizmi? Tezda qo'ng'iroq qilib buyurtma bering.